Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat xizmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbi Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda murakkab dori vositalarining demak, qo'llanishdagi ba'zi bir qaydlarni aytib o'tayotgandik va bunda huqna klizma borasida so'z yuritib boshladik. Klizma borasida Imom Ahmad shunday bir fikrni bildiradilar. Unda harobaning hadisida ko'rsatilganidek juda zarurat bo'lmasa ushbu huqnalardan uzoq bo'lingizlar, ya'ni huqna qilmaslikka harakat qilingizlar degan fikrni bildirganlar Imom Ahmad. Mujohid, Al-Hasan, Tovus va Amor ham ushbu masalada yakdillar, ya'ni ular ham shunday deydi. Barchasi bittasidan tashqari shunday yozadi. Shunday bo'lishiga qaramasdan biz buni inkor qilmaymiz deyishadi. Ya'ni bu yerda huquqni qilsa bo'ladi, buni butunlay inkor qilmaymiz, mumkin emas demoqchi emasmiz deyishadi. Shulardan uchtasi. Bittasi demak butunlay bu narsani inkor qilar ekan degan xulosa qilsa bo'ladi. Ibrohim, Abu Ja'far, Al-Hukm ibn Uyayna va Ato shunday bir fikrni bildirishadi. Xuddi shu ma'noda ular ham fikr bildirishgan ekan. Ya'ni huqnani joiz deb bilishi, uni inkor qilmasligi. Abu Abdulloh huqna qilishdan qaytarardilar. Biroq keyinchalik bunga ruxsat berdilar. Tibbiy maqsadlarda, davo maqsadida qo'llashga ruxsat berdilar deydi. Demak, bu yerda tibbiy bo'lmagan maqsadda ham qo'llashganmikan degan so'z paydo bo'ladi. Faqatgina tibbiy nuqtai nazardan Abu Abdulloh keyinchalik ruxsat berdilar dedilar. Demak, boshida buning foydasini balki u darajada bilishmagandir. Foydasi ma'lum bo'lgandan so'ng bundan demak foydalanish kerak ekanligini, ahamiyati bor ekanligini tan olishgan bo'lishi mumkin degan shunday bir fikrlarim kelmoqda. Al-Halal shunday bir hadisni keltiradilar. Uning roviylarining silsilasida Sa'd ibn Ayman bor. Qaysiki aytgan Umar ibn Xattobdan, Alloh rozi bo'lsin, radhiyallohu anhudan bu masalada biroz moyil bo'lganlar. Ya'ni bu yerda bunga qarshilik ko'rsatmaganlar Umar ibn Xattob va bu masalada yengilroq, ha, joizlikka qo'llash mumkinligiga moyil bo'lganlar degan ma'no. Rus tilida snisxoditelnim degan so'z qo'llangan. В данном вопросе был очень снисходительным. Ya'ni bunga qarshilik ko'rsatmaganlar, bunga bu masalada keng qaraganlar. Hadislar ichida Jobir radhiyallohu anhudan keltirilgan hadis keltiriladi. Muhammad ibn Ali'dan men so'radim. Aynan mana shu huqnalarni qo'llash borasida va u zot aytdilarki, bunga qarshi biror e'tiroz yo'q. Agar uning mohiyati boshqa dorilar kabi bir dori vositasi bo'lsa, dedilar. Abu Bakr al-Maruzi aytadilar, men Abu Abdullohga huqnaning foydali, afzal tomonlarini qo'llanilishini aytib berdim, dedilar. Demak, mana shu vaqtlarda ham bu huqna, demak, foyda tomonlari kelib chiqqan, bu narsa keng yoyilib boshlangan keyinchalik. Aslida bu huquqni o'zi eskidan juda insoniyat borki, mana qon oldirish dedik, hijoma bor, o'sha eskidan antik davrdan ham bu huquqnalar mavjud bo'lgan aslida. Ilm-fan rivojlangan sari, tabobat ham rivojlangan sari buning ham yana foydalari qayta kashf qilinaveradi. Mana shunday bir izoh keltirsak, tanaga huquqna orqali demak biror narsani kirishi, suyuqlikni ro'zani ochadimi yo'qmi degan masala bir qancha nuqtai nazarlarga ega deb keltiriladi. Ya'ni bu masala
huquqna qilish ro'zani ochadimi yo'qmi, demak o'sha vaqtda ham ixtiloflar bo'lgan ekan, nuqtai nazarlar har xil deb keltiriladi. Bu masalaga biz kirishmaymiz, bu fiqhiy masala. Endi tibbiy nuqtai nazardan agar suyuqlik jo'natilsa, u yerda yo'g'on ichakda juda yaxshi so'riladi suyuqlik, suvlar. Suvlar, tuzlar so'riladigan qism hisoblanadi. O'sha joyda so'rilish hisobiga insonga, demak, suv tanasiga kiradi. Bu degani o'sha roza tutishdan quvvatni o'sha huqna orqali oladigan bo'lsa, chanqog'i ketadigan bo'lsa, qaysi bir darajada roza sinishi tayin. Shu jihatdan bizning mazhabda huqni ro'zani sindiradi. Demak, ba'zi ulamolar aytgan, bu yerda tibbiy nuqtai nazardan aytaylik, yog'larni tom jo'natilsa va u so'rilmasa, shu joyda bir tibbiy muolaja bo'lsa, bu huqnalardan ro'za sinmaydi deganlar ham bor. Demak, bu ixtilofli masala, o'zining shartlari sinmasligi uchun qanaqa shartlari bo'lsa, o'sha shartlarga amal qilsa, balki sinmas ham. Demak, insonga u so'rilib kuch beradigan bo'lsa, endi bu ixtilofiy masala dedik. Bu yerda misol uchun inyeksiya ukollarini ham shu masalaga, usulga doir shartlarni qo'yish bilan bir narsa deyish mumkin. G'izo hisoblanadimi yo'qmi degan masalalar. Davom etamiz. Bu yerda birinchi bora huqnani qo'llagan bu qush deb keltiriladi. Bir qush qachonki u ko'p baliq yeb yuborgan ekan, u o'shanda o'zining tumshug'ini huqna qilishda qo'llagan. Qachonki u o'zining jig'ildoni to'lganini, taomdan to'lib ketganini sezgandan so'ng tumshug'iga biroz dengizning sho'r suvidan olib, uni o'zining orqa chiqaruv teshigiga jo'natgan. Shunday qilib, u o'zidan ichkaridan ortiqcha, demak, narsalarni, ortiqcha o'sha axlatni chiqarib yuborishga erishgan. Oldinroq aytganimizdek, tuz qo'llanilishi bu yerda surgi sifatida, surgi vositasi sifatida ishlatiladi. Tuzli suv, namakob haqida so'zlagandik. Demak, mana shu tuzli suvdan ham huqna qilsa bo'lar ekan va bu o'sha yallig'lanishga qarshi ichni suruvchi sifatida qo'llaniladi. Hozirda mana magneziy sulfat bor, u kukun shaklidagisi bor, surgi sifatida qo'llaniladi, uni ichiladi. Demak, tuzli suvlardan huqna sifatida foydalansa bo'ladi. Tibbiy nuqtai nazardan o'sha bemorni holati inobatga olinadi. O'zi umuman huqnani dar haqiqat foydalari ko'p. Aynan dorini jo'natish ma'nosida bir usul hisoblanadi. Dorini, demak, so'rilib, qonga so'rilish hisobida ham o'sha a'zolarga yaqin joyda bo'lgani uchun dorilarni so'rilishi ham yaqin, yaxshi. Demak, ba'zida oshqozoni og'rigan kishilarga ba'zi dorilarni biz orqa ichakdan jo'natishni tavsiya qilamiz. Umuman tanqiya deb mana organizmni tozalash, bir dorini jo'natish uchun organizmga bir dori vositalarini singishi uchun oldin rus tilida shlak deydi, o'sha xilt, ortiqcha, demak, mahsulotlardan, chiqindilardan tozalash kerak bo'ladi. Bunda huqna qilish juda foydali tozalanish uchun. Endi bunga ham juda berilib ketmaslik kerak. Suyuqlikni ko'p bo'lishi o'sha suvni so'rilib, organizmda zarar berishi ham mumkin. Huqnani ham turlari bo'ladi. Davolovchi huqna, tozalovchi huqna, sifon huqnasi murakkabroq bo'lgan, tozalashda juda foydali. Borib keladigan suvni ichkariga kirib chiqishi hisobiga tozalanadi. Ichakni devorlarida ko'p toshdek qotib ketgan axlatlar qotib ketadi. Ayniqsa keksa yoshdagilarda, qabziyatga uchraganlarda devorlarida, tasavvur qiling, tozalanmagan ichaklar, juda eski mahsulotlar, har xil mahsulotlar bilan qotib devorga yopishib ketadi. Kalovoy kamni deydi, yana axlat toshlariga aylanib ketadi ba'zilarda. Qabziyatlari kuchayib ketadi. Ularda albatta ehtiyot bo'lish kerak, chunki devorga juda gips joylashgani uchun ularning olinishida
ba'zida ichak o'sha joyda qonash yoki hattoki teshilishi ham mumkin, ehtiyot bo'linadi. Lekin ba'zi tabiblar tavsiya qiladi, yilda mana shunday turli kasalliklari bor kishilarga, qabziyati bor kishilarda mana shunday bir klizma, huqna bilan bir davo usullarini tozalab turishni, tanqiyani qilib turishni tavsiya etishadi. Albatta, buni ham o'zining ko'rsatmasi, qarshi ko'rsatmasi, me'yori bor. Mana shularga e'tibor beriladi. Ramashka, mana moy chechakli huqnalar. Huqnalar haqida so'z ochildi. Bir yana shu fikr mulohazalarimni bildiray dedim. Ramashka, mana moy chechak yallig'lanishga qarshi yosh bolalarda ham turli ichak, to'g'ri ichak kasalliklarida sigmoidit bo'lsin, yo'g'on ichakda yo bo'lmasam to'g'ri ichakdagi yallig'lanishlarda huqna sifatida moy chechakli, demak, damlamalardan huqna qilinganda ancha tozalanish, ancha yallig'lanishni ketishiga erishish mumkin. Demak, shu mahalliy ta'sirni ham turli giyohlardan foydalanib davolashda keng qo'llanilsa juda yaxshi bo'ladi. Sanatoriylarda mana turli huqna, demak, huqna xonalari bor. U yerda turli kasalliklarda tabib tavsiyasi bilan huqna qilinadi. Mana shunday ma'lumotlar bu borada murakkab dori vositalariga keltirilgan qaydlar. Mana biz ushbu kitobning 2-chi qismini ham yakunladik. Tibbun Nabaviyning 2-chi qismi butunlay yakunlandi va 3-chi qismi boshlandi. 3-chi qismi 7-chi bob davolash, kasalliklarni davolash qismidan boshlandi. O'zi asosiy bitta o'sha davolashdan iborat bo'lgan qism hisoblanadi. Inshaalloh keyingi darsda 3-chi qismni boshlaymiz. Kasalliklarni davolash qismidan boshlaymiz. Sog'omon bo'lingizlar. Darslarni imkon qadar bu mahsulotlarni ham o'zingizga bir daftarda qayd qilib borsangiz, rus tilida napisanne ostayotsya degan aforizm bor. Maqol, yozgan narsa esda qoladi, umuman qoladi. Yozmagan narsa yo'q bo'lib ketadi, esdan chiqib ketadi, biron joyda yozilmay qolib yo'qolib ketishi mumkin. Shuning uchun yozib qo'ygan narsa esda qoladi. Mana shu tavsiyalarimiz edi. Alloh taolo xayrli qilsin. Ilmimizni foydali ilm olishlikni va ziyoda bo'lishligini nasib ro'z aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.